Hurmatli do'stlar, shu Andijonda, Shahrixonda bir akamiz borlar, mana aka, do'st, suyukli bobo, shu san'atchi komandalarga, o'zbeklarimizga xizmat qilayotganlar, yangiliklardan boxabar qilayotganlar, tolmasdan, charchamasdan hamma joylarga, respublikamizning hamma joylariga, viloyatlariga o'zlari borib qidirib, yaxshi insonlarni, bir yaxshi san'atkorlarni, yaxshi xizmat qilayotgan, xalqqa xizmat qilayotgan odamlarni topib, shuni yoritishga harakat qilib yurgan akamiz bo'ladilar. Shu insonlar tug'ilgan kunlari bo'lyapti, o'rtoqlar. Shu fursatdan foydalanib, u kishiga mustahkam sog'lik, uzoq umr, iloyim xonadonlariga doim tinchlik, osoyishtalik, farovonlik tilaymiz. Shu qilib turgan kasb kamolatlarga Alloh barakasini bersin. Biz necha yil qadrdon akamiz, hozir meni gapimga bir tomosha qilayotganlar hammalari bir 100% qo'shilishsa kerak. Shu munosabat bilan tug'ilgan kunlari munosabat bilan endi 64 ga kirgan demaydi, hech kim birinchi ko'rganda. Umringiz uzoq bo'lsin. Bizni elimiz ardolagan shoir Shamsiddin aka Sadoyi shu tug'ilgan kunga bag'ishlab she'r yozibdilar. O'sha she'rni biz qo'shiq qildik. Akamizga bir haligi arzimas sovg'a tariqasida qo'shiq qildik. Kamchiliklarga uzr so'raymiz, lekin chin yurakdan bir musiqali qilib tabrik yo'llaymiz deb tug'ilgan kunlarga sovg'a tariqasida qabul qilgaysizlar. Yana so'rayman, sal bir kamchiliklari bo'lsa, chunki shu yozildi-yu, 1,5 kun ichida qo'shiqqa ham aylanib ketdi. Hozir shuni endi e'tiboringizga havola qilamiz. Bahodir akamlarni yana bir bor tabriklaymiz tug'ilgan kunlar bilan. Bahodir akam Yaponiyaga sog' bo'lsinlar. Andijonda, Shahrixonda bir do'stim bor. Ko'ngli daryo, o'zi sirdosh, kulfati chor. Andijonda, Shahrixonda bir do'stim bor. Ko'ngli daryo, o'zi sirdosh, kulfati chor. Bahor yo'qlab kelmishini 64 Bahodir Yapon. Orgun ilhar yurdoyim shoda.
bahadır yapan. Var bugün her an, yürü daim şadan. Oğul kızlar rahat baktın körgül illa. Allah birsin altın gümüş tergil illa. Oğul kızlar rahat baktın körgül illa. Allah birsin altın gümüş tergil illa. Yarik bilen davran sürgil illa. Yarik bilen davran sürgil illa. Mübarek bahadır yapan. Var gül her an, yürü daim şadan. Bahadır yapan. Var bugün her an, yürü daim şadan. Bahadır yapan. Barakallah.